YouTube'dagi Vodiy avtobuni obunachilari uchun Equinox sotuvda, akalar. 2024-yil, 96 ming пробег da, eng full pozitsiya, 472 millionligidan. Mashinamiz краска lari toza, тонировка sini nechidir oyga ruxsatlari bor. Narxi 26 500 ga berib yuboriladi. Egalari nomerini qoldirib ketamiz. Like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Yil, краска si toza, 41 500 kilometr masofani bosib o'tgan, 10 oy тонировка ni ruxsati bor. Xo'p, hammaga nasib qilsin, eng kamida mana shunaqasi. Mashinamiz narxi 58 ming kam bor, egalar nomerini qoldirib ketamiz. Mashinaga gap bo'lishi mumkin emas, lekin bori salondan qarang. Chetki holatda. Aka, telefon raqam. Lidari qo'yilgan u. Ha? Olishgan yo'qdan. Top opsiya, 10 ming yurgan, краска toza, 2024. 25 dan haydalgan. Narxi 29 900. Bo'ldi. Sarvar, olyapsan? Yutib olyapman-da. Bo'ldi. Yangisi 33 mingga olmasdan sal 5-10 ming kilometr yurganni qidirib so'rab turganlarga deb boshlang. Paket iX3 modeli sotuvda. Germaniyada ishlab chiqariladi, Koreya uchun. Koreyadan keltirilgan, 2023-yil, 36 ming пробег da, holati tiniq holatda, bitta mana shu chap orqa eshik almashgan ekan. Mana shu eshik. Qolgan joylari hamma yoq родной o'ziniki. Salon holatlarini ham bitta ko'rsataman mana. Harman Kardon akustika. Salonga gap yo'q. Narxi 39 900, kelishadigan joyi bor. Egalar nomerini qoldiramiz. Xo'p, oldida ozgina краска joyi bor deyapti, deyishyapti. 174 ming пробег da. Holati yaxshi. Gazi yo'q. Narxi 10 500 ga berib yuboramiz deyishyapti. Yili 19. Mana chiqaray, ya. Xo'p, mana 2017-yil, mexanika. 176 ming пробег da, kapot bilan qanotda ozgina краска joylari bor. Qolgan joylari toza deb turishibdi egalari. Propan gazi bor. Narxi 7000 ishlarga berib yuboriladi. 6850 ga berishmayapti. Nomerlarni qoldirib ketamiz. Akalar, Gentrani kam yurganidan, 53 ming yurgan, 2023-yil, style pozitsiya. Xo'p, holati yaxshi mashinamizni metan gazi bilan, salon holatlariga ham gap bo'lishi mumkin emas mana. Narxi 12 900 ga berib yuboriladi. Egalar nomerini qoldiramiz. Do'stlarimizga borib qo'yamiz, shunaqa mashina qidirgan. Yil style, Zevis rang, 38 ming пробег da, краска si toza, propan gazi bor. Chiroyli diskalar taqib qo'yilgan. Holati yaxshi, narxi 13 500, sunnatiga ozgina o'tib beriladi. Egalar nomerini qoldiramiz. Like bosib, shunaqa Gentra qidirgan do'stlarimizga videoni borib qo'yamiz.